Nima qildi? Urib ketdingiz meni. Voy oyog'im. Haydaganim yo'q, jinni. Nima qildi? Urib ketdingiz meni. Voy oyog'im. Haydaganim yo'q, jinni. Nimani haydamaysiz? Nimani haydamaysiz? Urib ketyapsiz-ku meni. Qanday haydamaysiz? Voy. Voy. Menga qaragan, menga qaragan. Aktyormisan sen, rolini ol. Voy, mana qo'lim ham ishlamayapti, qo'lim ham ishlamayapti. Men sen jug'ma, men sen jug'ma shu yerda. Men nima chaqiraman, siz urib ketdingiz. Voy. Seni urganim yo'q odammi? Hali mashinani haydaganim yo'q odammi? Mana shu turgan, voy, shu urib ketdingiz-ku. Oh. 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 Menga qara. Kimga qarang? Turda. Man turdim. Qoqdi. Borib aktyorligini boshqa joyga qil. Ha, men sizga aktyor emasman, urib ketyapsiz meni. Jin tirada urib ketyapsiz meni. Davolatishingiz kerak, bilasizmi? Men qo'lim sindi, mana, mana, mana qon chiqdi. Qizil. Nima pul? Men nima siz meni sotib olaman deyapsiz, men necha pul kerak deysiz. Menga kami 10 million ketadi. Kami 10 million davlatishga ketadi. Mana haydamadim. Keyin senga ishonsan. Qanday haydamasangiz men ostidan chiqaman mashinadan. Men jimron qoziqman, ostidan bitib olib chiqaman. Qanday chiqaman ostidan bo'lmasam? Men ostidan. Voy. Voy, jiragim to'xtayapti-ku. Men ham qisishyapti. Voy. Voy, odamlar hech kim yo'q, bitta odam chopib kelib meni qutqarmaydi, ay. Nimaga hech kim? Voy. Oh. Nima qilgan menga? Hech pul kerak senga. Menga pul kerak emas. 10 million. Sen quvassan. Na, ha, pul. Ha, terpiylaman. Nima qilishim kerak? Pulim bering, qanday? Yo'q, men terpiylamasman. Men haqqimni bering, meni urib ketdingizda, qara. Ana oyam. Choboyam, qaysi oyam? Choboyam. 1 2 3 1 2 3. Mana o'ng oyog'im. Ha, mana choboyam, mana o'ryapti. Yo'q, mana ku choboyam. Qara, choboyam o'ryapti. Nima, men sizga aktyormanmi, aktrisamanmi, artistmanmi? Men hali mashinani senga haydaganim yo'q. Voy, hali ham bor-ku, jon haybatda molada urib qolmaganimda men o'lib ketasiz, bosib ketasiz dedim. O'sha mana shu ikkita qo'limni bosib qoldingiz. Jotgan paytda ikkita qo'limni bosib qoldingiz. Oyog'imni ko'tarib qoldim hali ham. Oyog'imni ko'tarib qoldim. Sen doim hayajonlanasan, men shunday gapirasan, o'zing bosib olgan oldin. Yo, maqsadim meni davolating bo'ldi. Seni men davolataman, men seni urganim yo'q. Yo'q, qanday urmaysiz? Uyalmaysizmi? Kippa-kindizkini birovga tuhmat qilishga. Yordam bering, odamlar. Qizlar ham yordam bermadi. Menga yordam bersanglar bo'ladi-ku. Salani taniydi-da, chunki ular. Ha, nima sen so'raysiz mendan kichik. Necha pul kerak senga? Senga boshqa kiyim olasan deb. Bu bitta birigimga ham yetmaydi. 200 ming berayotgan pulingiz. Senga necha pul berishim kerak? Nima usti bosh qilib beraman senga? Yo, usti bosh emas, doktorga borib davolanaman-da men. Az doktor. Yo, to'yim bo'lgancha men berarman balki senga. Ha, menga qara, pulingiz kerak emas. Men pul uchun ana qilganim yo'q sizga. Pul uchun gaplashmayapman men. Yo, siz otingiz kim? Kim? Birov sizni olmaganmi, olmaganmi? Hech kim olmaganmi? Olmaganmi, olmaganmi debman. Nima degani u? Nos tepganman ko'zingizga. Bu prank etdi. O'chir prankini. O'chir kamerani. O, kamerani o'chir. Oh my God.